Assalomu alaykum. Kod uchun maxsus foundation darslariga xush kelibsiz. Yaqinda assalomu alaykumlar. Sizlarni foundation darslarida ko'rganimda bog'oyatda xursandman. Bugun sizlar bilan xudo xohlasa arraylarni o'rganishni davom ettiramiz. O'tgan darsda arraylarni mikrofonni ozgina to'g'rilab olsak, arraylarni o'rganishni boshlagan edik. Bugun o'sharani xudo xohlasa sizlar bilan o'rganishni davom ettiramiz. Demak, oddigina bitta array yaratgan edik. Shuni bitta takrorlab olsak, mana bu joyda biz o'zgaruvchi yaratish namuna ko'rsatgan edik va o'zgaruvchini konsolga chiqarishni namuna qilib ko'rgan edik. Endi bu joyda biz bitta array yaratdik. Uni nomi numbers bo'ldi va unda tipli sonlar bor ekan. Mana bu to'rt burchak ishorasi shu arrayni bildiradi. Va o'sha arrayga biz quyidagi qiymatlarni berdik. Arrayni demak, mana bu yerda hozir 6 ta elementi mavjud ekan va 0-chi indeksida 11 turibdi, 1-chi indeksida 4 turibdi, 2-chi indeksda bu, 3-chi indeksda bu, hokazo, 4-chi, mana bu 5-chi indeksda, demak 44 sonlari turgan ekan. Endi ko'pchilik boshida shu xato qilib qo'yadi, masalan numbers deb mana bu joyda masalan mavjud bo'lmagan indeksga murojaat qiladi. Agar shu joyda ishlaydigan ishlatib yuborsak, bizga hozir Java dasturlashtirib, so'kib-so'kib mana shu qizil ranglarda chiqadi. Buni panikaga tushmang, bu narsani biz hali o'rganamiz. Mana bu exception chiqdi, array index auto bound exception chiqdi. Hali buni biz yaxshiroq o'rganamiz. Ma'nosiga ozgina shu ma'nosiga e'tibor qaramiz. Mana so'zni tarjima qilsak bo'ldi. Index 10 out of bound for length 6 deyapti. Ya'ni arrayning uzunligi 6 ta, lekin sen 10-chi indeksni olmoqchisan, mazgi deyapti. Ya'ni mavjud bo'lmagan indeksga sen murojaat qilyapsan deydi. Xuddi mana bu sizga mana bu rasmda aytsa, uydagilar aytsa, menga borib 15-chi javondan shu kitobdan olib kel desa, siz buni qarasangiz, 5 ta javon bor. 15-chi javon qayerda turibdi? U pastga yerga kirib ketganmi yo tepadan nimaga keng tepadagi etajga yoki tomga chiqib ketganmi deb o'ylab turgan bo'lishingiz mumkin bo'ladi, o'ylab qolasiz. Menda yo'q-ku unaqa javon, qayerda olaman deb o'ylab qolasiz. Ya'ni kalash ishlamay qoladi. Xo'p, mana bu joyda xuddi shunaqa aytadi dasturlashda. Mening kallam ishlamay qoldi oshna. 13 indeksni men qattiq beraman. Uzunligi 6 ta bo'lsa, ya'ni 5 ta indeks bor. Sen 13 indeksni olmoqchisan, hokazo hokazo deydi. Ya'ni agar bizda shu array index out of bound exception xatolik chiqsa, bu degani arrayni chegarasiga yetib, arrayni berilgan chegaradan oshib ketildi degan xatolik bo'ladi. Bu degani mavjud bo'lmagan indeksga murojaat qilindi degani. Va hokazo. Demak, arrayni yaratishni o'rganib oldik va arraydagi elementlarni biz konsolga chiqarishni o'rgangan edik. Endi arrayni yaratishda biz eng oddiy usulini ko'rgan edik. Maqolada o'qigan bo'lsangiz, arrayni biz 3 xil usulda yaratsak bo'ladi. Buni hali keyingi darsda sizlar bilan bahsga gaplashamiz. Hozirda kelinglar masalan, arraydagi arrayni shu elementlarini o'zgartirish, ya'ni arrayni indeksdagi qiymatni o'zgartirish qanday bo'ladi? Masalan, mana deylik, biz mana bu yerda mana shu joyda bitta o'zgaruvchi ochdik. Mana buni olib tashlasam kerak emas. Bizga u int n teng deymizda arrayni 0-chi indeksini o'sha deylik a soniga joylashtirdik. Xo'p, int b teng deymizda numbers deb arrayni 1-chi indeksdagi qiymatini b soniga joylashtirdik. Va mana bu joyda a sonini konsolga chiqaramiz va keyingi qatorda mana bu joyda b sonini konsolga chiqaramiz. Mana. Imavni olib tashlangda yozib qo'ysak, xo'p, shuning bilan bizga hozir konsolga 11 va 4 sonlar chiqadi. Xo'p, aniq qiymati 11 ga teng bo'ldi. Nima uchun biz arraydagi 0-chi indeksni olib a o'zgaruvchiga berdik. Xo'p, i buni qiymati 4 ga teng bo'ldi. Nima uchun? Chunki biz arraydagi 1-chi indeksda turgan qiymatni olib, mana shu b o'zgaruvchiga joylashtirdik. Endi uni qiymatini o'zgartirishni qarasak, ya'ni qiymatni o'zgartirish uchun numbers deb o'sha kerakli indeksga murojaat qilamiz. Indeks teng deymizda masalan 15 deb qo'ysam. Bu degani shu 0-chi indeksga borib, o'sha yerda eski qiymatni olib tashlab, buni o'rniga yangi qiymatni qo'shib qo'yadi degani. Qo'yib qo'yadi. Ya'ni bizda arrayni 0-chi indeksida 15 qiymat turilgan bo'ladi. Endi shunaqa bo'ladi. Mana 0 chiqarsak, hozir mana bu joyda bizda 15 hosil bo'ladi. Va hokazo. O'ylamanki buni tushundingiz. Keyingi darsda sizlar bilan xudo xohlasa yana arraylarni o'rganishni davom ettiramiz. Hozircha mana shu darsimizni tugatib qo'yamiz. Keyingi darsdan arrayni yaratish usullari haqida gaplashamiz. Xo'p, keyingi darsda ko'rishguncha xayr omon bo'ling va har doimgidek don't be silly and develop your brain.